O'zbekistondagi Andijon haqida eshitganmisiz? Ha, albatta. Andijonliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga. Topdimmi? O'zbekistonning Andijoni haqida nima bilasiz? Oh, Andijonmi? Asakani cho'ntagida oshidan obdon yeganmiz-da. Andijonni qayerni bilasiz? Shahrixonni o'rdak yormasidan yeb, usta pichog'idan taqib olsang, bu yerda oson yashab ketasan. Mana nihoyat Oyga qadam qo'ydim, a? Aka, Andijon marojnasidan oling, qanchalik solay? Anjanliklar keldi. Anjanliklar keldi. Andijonimga, jonajonimga yarashadi faqat g'alaba. Andijon haqida nima bilasiz? Haligi marhamatni somsasidek somsani hech yerdan topolmadimda. O'zbekistonga borish imkoni bo'lganda qayerga borardingiz? Andijondagi buloq boshida, Shirmon buloq bo'yida bir dam olsam, armonim yo'q edi. Andijon haqida bilasiz? Ha, Andijonni ishbilarmon tadbirkorlari hammaga mashhur-ku. Yaqinda andijonliklar bilan bir loyiha boshlamoqchiman. Hey, andijonliklar! Andijonni yana qayerlari qoldi biz bilmagan, izohda yozib qoldiring. Aytgancha, Andijonda sahifasiga obuna bo'ling.